1,5 soatlik yo'l ekan. Bu prikиньте, mana shu hammasi жилой kompleksi ichi. Wow, Angela. Ko'ruvchilarga kirgandim. Eshik ocholmayapman. Kechirasizlar, lekin bu hayotim degan eng shirin lag'mon. You are magical, beautiful, magical. Hammaga salom. Video boshlanishidan oldin like, komment bosishinglarni so'rab qolaman. Приятного просмотра. Все, chiqdik. 1,5 soatlik yo'l ekan. Uf, men bu yo'lni tasdiqqa tushib ketyapmiz. 1,5 soatlik yo'l. Hozir makiyaj qiladigan narsalar sotadigan joyga, kosmetika, plus parik ham bormi? Parik sotadigan joylarga borib ko'ramiz. U yerdan sotishga tovar ishni olmaymiz, просто ko'rib o'zim uchun bir narsalar olaman. Bu prikиньте, mana shu hammasi жилой kompleksi ichi. Полный ichi. Biz hali ko'chaga chiqmadik. 15 minutdan beri yuribmiz, hali chiqqanimiz yo'q. Men bitta hamma shu yerda yashaydiganlar o'zidan bir xil degani yig'ilib ertalab anaqa kirish. Fizkultura. Daraxtlarni qaranglar, qanaqa chiroyligini. Shu жилой kompleksi ichida, вот mana bunaqa частный uylar ham bor. Mana bu частный uylar. U biz yashayotgan kvartiralar, dom bor. Dom necha etajida общий? Endi chiqishga keldik. Mana bu chiqish. Bu жилой kompleksi ichida mana daraxt qaranglar. Kechqurun hech chiroyli bo'lganlar ekan. Очень красиво. Вообще chiroyli. Bo'tda buni ichida maktab ham bor ekan. Voy, bularga bog'cha edi bo'y ko'rgansiz. Bog'cha. Короче, hamma narsa. Wow, avatarga o'xshaydi. Mana bu uyatsiz haykal bor ekan. Uyatsiz emas, искусство deyiladi. No, bizdan o'zi berib ko'rsa. Palma. Вообще chiroyli. Bu kompleks ekan lekin. Как будто boshqa anaqada Sharmmi yo Turkiyami shunaqa vibe mashq beradi. No, а так mana skuterlar чисто китайский vibe. Tak, bu tomonda уже suv. Bu nima u? Dengizmi? Bu nima deyiladi? Wow, bu nima bu? Shunaqa chiroyli ham bo'ladimi? Nima degan gap bu? Bu vidga qarab o'tiraversa bu odam. Mana жилой kompleksi уже kirishib, biza mana bu yashyapmiz hozir. Mana shu qator qaysidirida chunki balkon mana shunaqa joylashgandi. Mana bu ko'rinib turibdi. Mana bu tursak, mana bu ko'rinib turibdi. Mana bu anaqa suvga vid. Mana har kun tozalab ketishar ekan. Biza kosmetika bozoriga keldik. Hatto bu yerdan kiramizmi, odammi? Kofeni kofe qilar ekan. Kofe shunaqa yomon ko'raman kofeni. Qo'limani otib kofeni xiridan. Lekin rosa qornim ochdi. Wow. Qancha zo'r. Mana qara. $200 deydi. Wow, Angela. Bunlar qanday yoqib ketadi. Wow. Sofia. Tırnak bozoriga keldik. Men burası yo'qdi, men dizayni. Bu yerda kipriklar. O'sha ekadigan masterlarga kipriklar. Tak, kontaktni oldim hammasini. Men bu sotadiganmiz, mana shulardan sotib ko'rdik, zo'r ketdi lekin mana shu narsa uzumda. Tak, bu yerda bir premium luks narsalar bormi olib ketadiganimizda. Bu yerda hammasi kitayskiy brend bo'lib yotibdi. Men kitayskiy brendlarni tushunmayman, afsuski. Lazerный apparatlar. Yo'q, bu UZI apparat ekan, UZI apparat. Ko'ruvchilarga kirgandim. Eshik ocholmayapman. Ochilmayapti. Ochilmayapti, rost ochilmayapti.
yo'ldan chiqdik, u yerdan hech nima topolmadik. Men qidirgan narsa topolmadim. Narsa oldim, sen oldim, har xil rangli. Bunga borib ko'rsataman, и maska oldik. Hozir tovarlarimiz bor edi, shu tovarlarni olishga, tovarlarni yig'ishga ketyapmiz. Ikkita bozorga, u bozordan bu bozorga. Shuni 65 mingga oldim. To'g'ri. Ikkinchi bozorga kelib, bitta zakaz bor edi, shu zakazni oldik. Tovarimizni olib, yana zakaz berib ketdik shu ko'rchichaga. Bu ko'rchicha o'sha hammaga yoqadi. Chunki lechna o'zimga ham mayli o'shani topolmaganim uchun hech qayerdan ola olmasdim. Hozir o'shani olib zakaz berib ovqatlashga ketyapmiz. Ertasiga lechna, ertalab o'sha bitta kuzakani qani yedim. Ishlayotganimda qo'shdim. Qornim ochib ketdi. Yo, mursko shekilli. Ha, mursko ekan, вообще. 3 ta suzgan. Dikkat lag'monimizni. Salat hozir ham bitta lag'monimiz keladi. Kechilasizlar-yu, lekin bu hayotim degan eng shirin lag'mon. Dahshat. Qanaqa bunaqa pishirishadi? Qirs anaqalari. Qornim ishib ketganda zo'rg'a yuribman, to'g'risi. Oh, bo'kdim. Prям bo'kib yedik ham. Hozir bozorga keldik, hozir sizlarga zo'r narsa ko'rsataman. Voy, kamera. Bu voy, bozor. Naradamiz, kecha ko'rganmiz, sirinada qo'yib. Voy, shu zo'r anaqalari bor. Mamlarni qaranglar, farsanglar. O'taychi bot. Yana ikkitalik bot, mamam bular shu yoqda. Bunaqa kichkina bo'shinkalarni qaranglar, men bular 60 ming so'mdan hammasi. Mamlaqalari bor, har xil kishi bo'shinkalar, kishi chiroyli, kishi. Tovarimizni olib bo'ldik. Endi hozir uyga qaytib, taksiga qo'yamiz. Uyga qaytib birinchi qiladigan ishim bu uxlash bo'ladi. Yuzim ujus yog'lanib, bu havoda menga bu havo yoqmadi. Yuzimga to'yishim yoqmadi. Vlajniy havoda naborot yuz yaxshi bo'ladi, tiniq bo'ladi. Увлажнённый bo'ladi deb eshitgandim. Juda nima bo'lmayapti menda? Nimaga? Manta fotozona qo'yib, rasm tushyaptimi? Tushmayapti. Fotozona qo'yibdi. Bosh tushmoqchi edim. Hozir tushishga vaqt kuch yo'q, hol yo'q. Davno uyga bo'lganmiz. Kelib uxlab qolibman. Shunaqa charchadik, oyog'im sezmayman oyog'imni. Sen uxlab turib, yuzim yoqligini ko'chaga aylanishga ketyapmiz. Ana 3 yuan olibman-da. Balay. 3 yuanim bor mani. 3 yuan pul. Yani avatari daraxtga o'xshaydi buning. Nomi nima edi? O'sha daraxtni avatari. Hech nima ko'rinmayapti telefonda. DJI kirdi. Men точно avatardan qas. Kameramga nima bo'lgan? Mana haykal. Qanaqa ma'lum bildirarkan. Hamma tenis o'ynayapti. Bolalarni o'ynashibsan. Aylanib yuribdi hamma. Men haykal nimani ma'nosini bildirarkan? Nimani ma'nosini bildirarkan? Hammaga salom. Bugun 24-iyul, juma. Bizda уже erta ushib ketishimiz kerak edi, lekin kechiktirildi. Hozir turdik, soat 9 bo'ldi. Haftaga как обычно hech nima yo'q. Bugun erim ishi bo'yicha ketyapmiz. Mana hamma kichkinasini tutib yuradi-ku. Mashina ko'chada yursam. Sevib ketyapman bu yerda. Men unaqa qilib, men bitimga qarayman-da. Men semirsam birinchi mashinadan chiqadi. Ko'p kelib turmayapman menga. Bu yerda kosmetikam terimga sinmayapti. Bilmayman nimaga. Mancha tash.
muzdek kimlashtirib oldim. Men o'xshashim kiyib oldim chunki boyagi ana shu tuyda unga tushmadi. Sizlar metroga chiqdik. Hozir endi mashina zapchast bozoriga. Bugun javob berasizmi? Xursand qolaman desana. Metrodan chiqdik. Men rasmiy ham tushib oldim. Visolingni sog'inib bugun kuyga soldim. Visolingni sog'inib bugun kuyga soldim. Zapchastik bozoriga keldik. Bu ham plyonkalar bo'lsa kerak. Zapchastlar, plyonkalar. Mam tonirovkali zo'r ekan, lekin mamnunsi yo'qdi. Mamnunsi ham zo'r ekan. Choy razmerini qaranglar. Mani qo'lim Biz u zapchast bozordan chiqdik. Endi hozir tovarlarimizni o'tkazishga ketyapmiz. Tovarlarimizni olib, o'zi ko'p tovar emas hozir qolgani o'y. Tovarlarimizni olib elektronikaga ketamiz. Hazillashimman. Xursandchiligim uzoqqa tushib yurmadi. Hazillashimman. Birinchi tovarga emas, meditsinskiy bozorga keldik, erim ishi bo'yicha. Men taltik deyishlar mumkin. Ha, men taltikman. Men hayotda ham shunaqaman. Men o'zi bu hamma mana shu video YouTube'ga qo'yayotgan videolarim hammasi mana shu nastoящийga haqiqiyman. Nasimda spokойно qizib ko'rinishi mumkin, lekin men shu hayotda unaqa emasman. Mana bu go'zallikni qarang. You are magical, beautiful, magical. You are, and I'm a woman. Faqat men joy bilaman. I love you like some baby. I love you like some baby. Bansi ekan. Wow, namchi katta bu bansi. Wow. Ofitsialniy magazinga keldik, chunki 3 ta bozorga borib keldik, topolmadik. Mana shu mening malishkam, mana shu. Wow. Namchi zo'r. Afigit. Nech pul ekan? Qanday 4 bo'lishi kerak. Afigit. Lekin telefon kamerasi ham zo'r olib yuribdi, lekin bamlichi kameralarni magnit degani qasi. Wow, zo'r. Afigit, качествоni zo'rligini. Wow. Biz ham ishimizni bitirib keldik. More produkt Matfoy bir nima. Mehmonga chaqirdi. Hammasi turistmi? Bugun ham mazam qolsa kerak yoki bugun och qolsam kerak. Yarashkalarni bog'lab qiynab tashlabdi-yu. Endi chiroyligini Nadeyish bilan yemaydi. Очень надеюсь, очень. Naqadar to'xini yutib qo'yganga o'xshaymiz. Bu yerda odamlar ko'paygan, bitta o'zimiz bo'lmas ekanmiz. Rahmat. Bizda shunaqa bu duryanli non ekan. Shoy krevetkani pishirib kelishgan, очень вкусно. Marakoyali napitak. Qalyan ovqatga keladi, hammasi kelmagan, non очень вкусно. Nega tanlagan balig'imizni pishirib, shunaqa qilib olib kelar ekan. Qaranglar, va pishi zo'r ekan lekin. Men yonmani bo'lagandim. Очень классно, вообще zo'r. Hamma boy tanlagan krevetka, baliqlarimiz, qamal shu. O'zimcha yemeyman deb o'tirdim. Hatto zo'r qilib ketdi, shu zo'r.